Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, ko'rib turganingiz Texnomus kanali. Bugungi videoda esa sizlarga Mi 10 Lite haqida to'liq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Bu telefon Android 10 bilan ishlaydi va MIUI oblochkasi MIUI 11 o'rnatilgan. Telefonning og'irligi haqida gapiradigan bo'lsak, 192 grammni tashkil qiladi. Telefonda ikkita nano sim karta qo'yish imkoningiz bor va ekrani esa Super AMOLED ekran, 667 dyumli Full HD plus ekran o'rnatilgan. Tamoqlar nisbati 19.5 ga 9 ni tashkil qiladi. Telefonning kamerasi haqida gapiradigan bo'lsak, asosiy kamerasi 4 ta kamera ustanovka qilgan. Bu 4 ta kamera degani 4 xil video oladi degani emas. Bu bittasi asosiy kamera hisoblanadi va 3 ta yordamchi kamera hisoblanadi. Asosiy kamerasi o'sha video oladigan kamerasi 48 megapikselni tashkil qiladi va 3 megapiksel, 5 va 2 megapikselli yordamchi kamera yonida turibdi. Selfie kamerasi 16 megapikselni tashkil qiladi. Video olish imkoni esa 4K video olish imkoniga ega bu telefon. Telefon protsessori juda yaxshi protsessor ustanovka qilgan bu telefonda. Snapdragon 765G degan protsessor va 8 yadroli 7 nanometrni tashkil qiladi. Bu degani juda ham yaxshi zaryadni ekonom qilib ishlatadigan protsessor desak xato qilmagan bo'lamiz. Telefonda NFC chipi o'rnatilgan va naushnik joyi 3.5 mm mini jack naushnik joyi ham bor. Telefonni xotirasi haqida gapiradigan bo'lsak, ichki tezkor xotirasi 2 xil variantda chiqadi va ichki xotirasi esa 1 xil variantda. Tezkor xotirasi 6 GB va 8 GB tashkil qiladi. Ichki xotirasi esa 128 GB tashkil qiladi. Yana siz 512 GB flash karta qo'yib, telefonni xotirasini kengaytirishingiz mumkin bo'ladi. Akkumulyator haqida gapiradigan bo'lsak, akkumulyatori 4160 milliamper soatiga sig'imi va tezkor quvvatlagich quvvatlanish funksiyasi bor. Bunda 20 vattgacha tezkor zaryadchik bilan ta'minlasangiz bo'ladi bu telefonni. 1 soat va 20 minutda 100% gacha zaryadni to'ldirib olsangiz bo'ladi bu telefonni. Telefonda simsiz zaryadlanish imkoni yo'q va telefonning ranglari haqida gapiradigan bo'lsak, 3 xil rangda chiqadi bu telefon. Yashil, kul rang va qora rangda chiqqan bu telefon. Telefonning taqdimoti 2020 yilning mart oyida bo'lib o'tdi va 2020 yilning may oyida bu telefon sotuvga chiqdi. Korpus haqida gapiradigan bo'lsak, korpusi shisha va plastmassiviy materialdan yasalgan, plastik ya'ni materialdan yasalgan. Telefon suvdan himoyasi yo'q, telefon suvdan himoyalanmagan, faqatgina shu suv sachrashidan himoyasi bor. Telefonning barmoq izi ekranda o'rnatilgan.